Assalomu alaykum dehqonlar. Mana bugun 19-chi mart. Mart kuni olinayotgan video bu. Mana ko'ryapsizlar. Simaloq ekkanman, manadan yig'ishtirib. Manadan yig'ishtirib mahalliy o'g'it tashab kelyapman nari boshidan. 15 sotli joyga simaloq sepganman. Mana ko'ryapsizlar. Bu simalağdı 20 sentyabrda sepkenman. Etapma etap. Birincisi de sepkenim o şudu gör buldu bana. İkinci etapını, bana hazır ikinci etapını endi ali yapız. Masalar kürsatamar bana üçüncü etapı bana. Bana üçüncü etapı. 15 sotijoga ekilgan. Bunga umuman bir pul sarf qilib u bo'lmaysiz. Kuzgi dehqonchiligingizni yig'ishtirib bo'lib, maka juxorimi, yo pomidormi, yo qalampirmi ekib bo'lganingiz, yig'ishtirib bo'lganingizdan keyin haydovam shart emas. O'ziga bunday qilib 1 metrlik marza olib turib, urug'ni olasiz. Ketsa urug' boringki 4 kilo urug'ni sepsiz normalni bo'lar ekan. Bu yil men qalinroq sepib qo'yibman. Mana mash ko'rganlari jicha qalin bo'lib qolib, mana yog'ingarchilikda jicha o'sib ham ketyapti. O'sha etap ekanim yaxshi bo'lgan ekan. Mana hozir mana shu ikkinchi etapini sotyapmiz. Mana bu yog'ingarchilik bo'lib o'sib ketib qoldi, bo'lmasa bunchalik o'smasdi. Buni mana hozir buni yig'ishtirib bo'lganingizdan keyin 3-chi etapini olasiz. 3-chi etapini yig'ishtirib bo'lib, mana hozir buni yig'ishtirib bo'lishimizga mana ko'rsalaring, u plyonkada o'zimda bashitdan chiqqan balgar urug'ini olib, qurib ola, sepib qo'yganman. Hatto hech qanaqa siz bozordan ko'chata olib, u bu qilib yurmaysiz. Shunday agaratingizdan ko'chatingizni olasiz, agaratingizga ekasiz. Mana u mana shu simalavani hozir bir metrdan bo'lsa 3-1 metrlik uzuni 12 metr. 12 metrdan o'zi 300 kilo chiqib qolyapti. Va kecha bozor ham sotishib keldi 300 kilo. Mana ko'ryapsizlar. Mana g'ani 18 joyni tekizlab mahalliy o'g'it tashab kelyapmiz haydovga. Mana bultiri bo'ldi mana 3000 dan optimga o'tirib sotishga 4000 5000 bultiri sotilgan. Shuni sizlarga tavsiya qilaman, shuni ekinglar. Qish ichi buni o'ramaysiz, netmaysiz. O'ramaysiz ham, netmaysiz ham qish ichi mana o'zi bo'lib yotadi. Ikki marta sepib turib sug'arib qo'yasiz shu. Qolgani kuzgarchilik sovuqqa qarab kirib ketadi o'zi. Qorni nami bilan chiqib tekizlanib oladi. Mana hozir sotib endi el qatori nima qilaverasiz? Haydov solib kartishka ekasizmi, pomidor ekasizmi, qalampir ekasizmi, u o'zingizga havola. Men endi balgar ekanman, qalampir ekanman. Qalampirni yig'ishtirib bo'lib turib, yana xuddi shu ahvol qilib turib, simaloq sepib qo'yaman. Ammo hozirgi narxi, bu yilgi narxi past. 800 so'm, 1000 so'm sotish kelyapti. O'shanda ham yomon emas, hozir mana 3ta tirgaydan, 1 metrlik 3ta tirgaydan 12 uzunligi 12 metr. 300 kilo chiqib qolyapti. Choy chaqizu, bu yeringizni haydovuyu, bu dori pora olaman, siz uni olasiz, xo'jaligingizga ishlatasiz. Mashini sizlarga tavsiya qilaman, shuni qilinglar. Qish ichi yeringiz bekor turmaydi. Mana bahordan mana el qatori, masalan hozir odamlar haydatmagan bo'lsa, markam o'shalar qatori bo'ldi qoldi. Bu daromadni olib bo'laman, yerni haydayman, haydab turib, ana ko'chat o'zimdan, ko'chatni birinchi marta sepganmiz. Birinchi marta hozir chiqib qoldi o'sha. Buni yig'ishtirib, u haydov qilib, tekizlab, u haydov qilib nima qilamizcha tayyor bo'ladi. Xolisa kartishkam ekishingiz mumkin. Mana shularni sizlarga tavsiya qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Dehqonlar sizlarga kuch-quvvat tilayman.